Assalomu alaykum barcha qadrli do'stlar, kanalimiz kuzatuvchilari, yangi videomizga xush kelibsizlar. Videomizni sarlavhasidan ko'rdingizlar. Bugungi videomiz Nexia 3 lar haqida bo'ladi, ya'ni Ravonlar va Nexia 3 lar. Mana shularni qator dedimman, orqamda ko'rdingizlar. Bozorda juda ham ko'p mashina kirgan do'stlar, 10 ga yaqinmi, 10 dan oshiqroq mashinani syomka qilganmiz. Videomizni boshidan oxirigacha ko'ringlar, do'stlaringizga va tanishlaringizga ulashish esdan chiqmasin. Xo'p, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar va arzimagan mehnatlaringiz uchun like tugmasini bossalaringiz bizlarga motivatsiya bo'lgan bo'lar edi do'stlar. Barchalaringizga kattakon rahmat. Videomizni boshladik. 2016-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlar, 2-pozitsiya, ko'rdingizlar, Ravon emblemalarda, 4-pokoleniya metan qo'yilgan motor xonalari. Aka, ochilganmi yo'q? Yo'q, ochilmagan. Bir ko'rib yurgan 4-pokoleniya metan. Xadovoy qanday? Xadovoylar yaxshi, balonlar shirokisidan qo'yilgan mana. Ko'rishlaringiz mumkin, kalpakchalar to'qilgan. Tamam mı? Tamam. Başka bir tür yapalar, bu tür kamçılık yok. Mijigarlar bor. Mijigar bor. Kış. Salon, radnoy çıxollarda turibdi, polik bo'lgan, rulga çıxol takılgan, yurgani bir quruq bo'lgan dedilar. Bu yo'qlari akkuratni. Xo'sh. Metallika rangda. Video registratorlarda bo'lishi kerak. Metan 4-pokoleniya bor. Zapaska o'rtacha holatda do'stlar, 1-2 marta tushgan desa ham bo'ladi. Xo'sh. Faqat o'sha shofer taraf karnizi o'zgina qirilgani uchun kraska bo'lgandilar. Ammo qancha so'rayapmiz bunga? 6800 so'rayapmiz. 6800 so'rayapmiz. Vikupga ham beraman. Naq bersa yana arzon qilib beraman. Vikupga agar qanchasini bersalar? 50 foiz emas, 3 million dollar bersa qolganini qaytaramiz. Kelishamiz, a? Kelishamiz, qolgan. 200 dan 300 dan deb bo'ladilar. Akajon, naqd bo'lsa 6.5 lar kelishamiz, nasib bo'lsa. 6.5 naqd sanasi beraman. Xo'sh, akajon, nomeringizni ayting. 93 456 61 00 raqamlariga murojaat qilsalar, qayerda mashina? Shahar. Xudo shahrida mashinasi do'stlar, bana nimaga variantga so'raganlar uchun yaxshi mashincha savdolarini bersin, davom etamiz. 2019-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi do'stlar, GK2 rangda ko'rib turibmiz. Balonlarda do'stlar, diskalar radnoy, 4-chi pozitsiyani balonlarda diskasi bilan birga olib qo'yilgan dedilar. Mashinamiz o'zi 2-chi pozitsiya. Rulni zo'r qo'yilgan aka? Rulni zo'r qo'yilgan deyman. Mana Mercedes rulni o'rnatilgan, bu nimalar ulangan, ishlaydi. Ulangan dedilar. Mijigar pultlari, video registratorlar emas, padokaga beriladi. Xo'sh, orqa oldinlari o'zi bitta. Ko'ramiz, qancha yurgan bu akajon? 65 yurgan aka. 67 ta bo'ladi shu, 65-67 atrofida. Akajon, bu xarajat yo'qmi mashinamizda? Xo'p, pitno kraska, kuzovdan toza kuzov. Xo'sh. Orqalari mana metani bor dedilar, zapaskasi ham bo'lishi kerak, balonlari yaxshisidan qo'yilgan, 4-pokoleniyaniki. Motor xonasini ham bitta ko'ramiz. Mana motor xonalari metani bor. Xo'p. Aka, buni ham avtokredit kelishsa bo'ladi? Bo'ladi, bo'ladi. Boshlang'ich 20%dan 50%gacha to'laylar, kafilligiga qarab, oylik ishaqiga qarab. Xo'p, yili godovoy necha foiz bo'libdi? 23%. 23%dan. Mashinaning o'zi narxi qancha aka? 8.5. 8.5 so'raymiz narxi. 3 qilib beramiz. Naqd bo'lsa 8 lay beramiz. 8.2 qilib beramiz aka, avtokreditga 8.4 qilib beraman. Avtokreditga 8.4, naqdga 8.2 ga beramiz. Xo'p, nomeringizni ayting. 94-lik. 123-42-93 raqamlariga murojaat qilasizlar. Adres bu ham o'sha Sharq Kalsov avtosalon. Savdolarda bersin, davom etamiz. 2018-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi do'stlar, mexanik korobkada ko'rib turibmiz. Xo'p, mana oldinlari motor xonalari. Hammasi akkurat. Aka, faqat benzinda, gaz qo'yilmagan o'zicha. Gazlari yo'q. Xo'sh, balonlar shirokisidan zo'rdan qo'ygan ekanlar, protektorlari joyida. Yangi balon, 4 balon ham yangi. Xo'sh, akajon, kusovka bilan joy kamchiligi bormi? Kraska pitni. Hamma joyidami? Xo'sh, salon bilan tanishamiz do'stlar. Salonda chixollarni zo'ridan qilganlar, mana ko'rib turibsizlar, bar o'rnatilgan, torpedaga chixol bo'lgan, nikelchalar to'qqanlar. Oyna ko'targichlarimiz elektrichskiy, orqani ochib qo'yamiz. Yurgani 4800 tam aka? 4.5. Bu yangi ekanda bu shunimiz. Xo'p. Salon ideal holatda turibdi. Video registratorlar, aka, video registratorlarmi bor? Yo'q, yo'q.
o'ynalatamiz bu degan videoda ishlatadi ekan. Orqalarga parda to'qilgan. Yengil tanedovkacha tortib qo'yilgan. Orqaga linolum bo'lgan, kalpaklari bor. Xo'sh, zapaskasi tushmagan, yangi turibdi. Aka, qancha so'raymiz bunga? 8.5. Qancha? 8.5. 8.5 so'ralish narxi. Variant bar terkelishsa bo'ladimi? Faqat naqd. Xo'sh, nomingizni ayting. 500 90 99. 90lik. 90lik 500 90 99 raqamlarga murojaat qilsalar qayerda mashina? Nexia 3 do'stlar, avtomat korobkada. Mana motor xonalarda ko'rib turibmiz. Xo'p. Akajon kuzov qana? Kuzov radmi? Kuzov polradmi? Avtomat korobka qancha yurgan bu aka? 25000 ta yurgan. 4-pozitsion diskalari, balonlar akkurat holatda turibdi. 25000 ta probeg dedilar. Mana orqalari zapaskasi yangi turibdi. Yo'q. Menga ham gudok kelmadi. Aka, qancha so'raymiz bunga? Aka, shu 9700 ming oxir beraveramiz. 9700 oxir bo'lsa beramiz. Yo'q, uni beraz ayting. Nomerim 91 bilan. 91 bilan. 444. 444. 22. 22. 22. Qaysi avtosalonga murojaat qilsinlar? G'ijdon avtosalon. G'ijdon avtosaloni shahardami yo G'ijdonda? G'ijdon. G'ijdonda avtokredit ham qilib beramiz. Ha. Xo'sh, do'stlar, mana nomerlarni aytdim, ushbu raqamlarga murojaat qilasizlar. Yana boshqa mashina kerak bo'lsa ham gaplashamiz. Variant barter? Yo'q, faqat avtokredit. Avtokredit barterdan bo'lmaydi. Savdolar. Barterga ham kelishamiz, любой jemni mashinalar bilan salomat bo'lsinlar. 2018-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlar, 2-pozitsiya mexanika korobkada GK2 rangda chiroyli qilib mashinamiz taxlagan ekanlar. Bu nimalarda bamperlar zo'ridan qo'yilgan, balonlar, quyma diskalar Shirokistan qo'yilgan. Razmer nechta bun aka? Shu 15 ekan. 15 Shirokistan qo'yilgan. Qush quyma sakka diskalar. Pulti ham bor aka? Mijigar pultlari bor. Xo'sh, video registratori ham bor. Bar qo'yilgan do'stlar, video registratorlarni beramiz dedilar. Xo'sh, qancha yurgan bu aka? 9000 qanchada? 400. 9500 ekan. 9500 yurgan, tarpedaga chiqol tashalgan. Orqasini ko'ramiz bitta. Mashina akkurat holatda, orqa pardalari bor. Orqaga tanedovka tortilgan. Xo'sh, metan bor. Zapaskasi tushmagan, yangi turibdi. Bitta kapotni ochaylik. Kapot ochildilar, balonlar zerdan qo'yilgan. Xo'sh. Mana motor xonalarda metani 4-chi pokoleniya ekan. Akajon, kuzovga biron joyga kraska pitnosi bormi? Yo'q, 100%. Yo'q. Mashinaning xarajati yo'q. Shoferni almashtirish kerak. Shunaqa. Nega, akajon, qancha so'raymiz bunga? Naqdimizda 8400. 8400 oxiri. Xo'sh, barter variant kredit? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Kredit qilib olib shotga tashlab bersangiz plastikka. Xo'p, faqat naqd bo'lsa gaplashamiz. Nomeringizni ayting aka. 90lik 718. 90-95 raqamlariga murojaat qilsalar qayerda mashina? Shahar, Buxoro. Buxoro shahrida mashina savdolarini bersin. 2017-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlar, 2-pozitsiyada Ravon emblemalarda chiqqan, qizilni sariq qilganlar non topadi mashincha, kimga qiziq bo'lsa so'raganlar uchun, ko'pchilik sariq mashindan so'ragandi. Metanlar qo'yilgan 3-pokoleniya. Xo'p, balonlari Shirokistan qo'yilgan, yangi do'stlar. Ko'p do'stlar, ozgina endi bir minilgan mashin xizmatda bo'lgani uchun kamchiliklari bor. Yo, bismillah. Akajon, qancha yurib qo'ygan bu? 150 ta. 150 ta. Probeg nima, motorni qanday motorxona ochilganmi? Xadavoy qanday? Отлично. Xadavoylargacha yaxshi dedilar, bitta orqasini ko'raylik. Gap yo, akajon. Chiqol bo'lgan, linolum bo'lgan. Xo'sh, orqalari mashinavoydan kelgan ekan. Mana metani bor, zapaskasi bor. Amakjon, qancha so'raymiz bunga? 5700. Amakjon, 5'den pastaya kelishi bilamiz mi yo'qmi? Nikakda. 5.5'da yurak. 5400 beradigan odam to'xtatdi. 5.5'da yurak nasib bo'lsa. 5.5. Variant barter? Variant yo'q, naqd pul, tamam. Naqd. Navoyini kelgan generalni ham qilib beramiz. Ha, beramiz. Xo'sh. 90 telefon yozing. Ayting, 90lik. 718
718-0026 raqamlariga murojaat qilasizlar. Baylan ajo savdolaringizni bersin. Mana shu ana non topar moshincha so'raganlar uchun bemalol telefon qilasizlar. 5700 do'stlar, juda ham arzon narxga, endi yana tekshirib ko'rib olasizlar. 2018-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3-4-inchi pozitsiya do'stlar, JK2 ranglarda Euro nima deyiladi? Eksportni variant. Diskalar o'zini kiradimi? Balonlar, protektorlari joyida, normalni turibdi. Nikelchalar to'qilgan, yo bismilloh. Chixollar zo'ridan degan do'stlar, original firmaniki. Metan 4 turibdi. 4-inchi pakalini metanlari bor dedilar. Mijigar pulti bor. Mana gazon poliklari ham bor. Gazon polik, avtomat korobka. Nasib, yurgani qancha million aka? 85 000. 85 000 aytibdilar. Xo'sh, mana ko'rishlaringiz mumkin. Ko'rsatib qo'ysak yaxshi. Xo'sh, mana pultlari mijigar. Metan 4000. Aytdik aka, jonimiz ko'rsatamiz-da, mana ko'z bilan ko'rgan boshqa. Tarpedaga chiqol tashalgan, nima? Ha, dehqonchilik bilan bagaj. Xo'sh, motor xonalarini ko'ramiz. Mana 4-inchi pakalini metallari bor, akkuratni holatda turibdi. Xo'p, orqasini. Tezroq ko'ramiz, aytganday mana dehqonchilik metallari bor. Aka, qancha so'raymiz bunga? Buni bo'lishimi? Xayr, farqi yo'q, bo'lishim savdoligim aytib bering. 8600dan keyin birasi tushirib beraman. 8600 variant barter. Avtokredit qilib beramiz variantga. Avtokredit qilamiz. Avtokredit ham barter ham gaplashamiz. Barterga ham uzdaybonikiga kelishilgan holda. Xo'sh, naqd kelsa 8dan pastga kelishsa bo'ladimi? Yo'q, yo'q, bo'ladi. Uni naqdga 8300. 8300 bo'lsa beramiz. Xo'sh, nomeringizni ayting. 90 bilan. 90 lik 514 514-86-99 raqamlariga murojaat qilsalar. Qayerda mashina? Xodim shahri mashina. Savdolarni bitirib davom etamiz. 2020-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlar. Aka, mexanika mi, avtomat mi? Mexanik korobkalarda 4-inchi pakalini metanlar o'rnatilgan. Ko'rib turibsizlar, 2020-yil mashina. Balonlar shirokisdan qo'yilgan, protektorlari joyida, yangi desa ham bo'ladi balonlarini. Akajon, kuzoviga biron joy kamchilik hech narsa yo'qdilar, tekshirib ko'rib olasizlar. O'ynab ketadiganlar elektrichskiy, kadmen original chixollar qilingan, polik bo'lgan. Bismillah. Bu shtatpedan ustiga ham chixol tashab qo'yilgan, 20 mingga yaqin probeg bo'libdi. Ne akajon, o'g'il, egas. Qalada mana metani bor. Zapaskasi tushmagan, yangi turibdi. Aka, qancha so'raymiz bunga? 9 ta so'raladi shu narxi. 8.5 dan pastga kelsa bo'ladimi aka, tepasini? Yo'q, tepa. Tepadan 8 7 lab bo'lsa beramizmi? Variant budget faqat naqd. Avtokredit qilib olsalachi. Gabi akajon, avtokredit qilib plastikka tashlab bersalar ham u ham pul. Nomeringizni ayting aka. 94-lik. 248-4707 raqamlariga murojaat qilasizlar. Qayerda mashina? Xorona. Xoro shahri mashinasi savdolarini bitsin, davom etamiz. 2017-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlar, 2-chi pozitsiya Euro JK2 rangda metan o'rnatilgan. 3-chi pozitsiya pakalini, 3-chi pakalini metanlari bor. Akajon, kuzovga biron joyga kraska pitno bormi? Arqa eshikka passajir tarafdanmi? Pasajir tarafdan ön taraf ozgina pitno aka, udar bo'lganmi? Tegib ketganmi? Qirilgani kraska bo'lgan. 4-chi pakalini balonlari qo'yilgan. 15 razmerda. Xo'sh, salon. Yo'q, tushib o'tirmay akajon. Chixol bo'lgan, polik bo'lgan. Qancha yurgan aka, shu yerda buday bo'lsa eskalikni? 89 000 o'zini yurgan, ha? 89 000 yurgan, nikelchalar qilingan, o'yna ko'targichli elektrichskiy. Orqa salonlar ham akkuratli holatda. Xo'sh, orqaga qo'yilgan parvachasi vobshe zo'r ekan, Dubayni ko'rsatib turibdi. Metanini ko'rdik, zapaska bor, zapaskalari ham 1-2 marta ishlagan. Xo'sh, orqasi ham ozgina mana shu qirilgan xasta joychasi bor ekan, atak udari bo'lmasa qolgani tufta. Aka, qancha so'raymiz bunga? 7400 oxiri. Oxiri 7400, variant barter kelsa bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqd. Nomeringizni ayting. 93-lik. 657. 71-97. 71-97 raqamlariga murojaat qilsalar, qayerda mashina?
Şoför. Şoför kontrolü maşinası savdolarını versin, devam etmemiz. Dostlar, şu bilan Nexia 3 radan tayyorlagan videomiz ham o'z nihoyasiga yetadi. Videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Sizlar uchun xizmatda bizlar do'stlar. O'sha obloshka uchun bitta rasm olishimiz kerak, chiroyli qilib, o'zi xudo xohlasa. Shu bilan keyingi videomiz yo'q sifatlar va matizlar haqida bo'ladi. Obloshka uchun rasmni shu tepalardan biron joydan chiqib olamanmi, nima do'stlar? Chunki odam juda ham ko'p obloshkaga rasm olishga. Kulay vaziyat manimcha ko'rmayapman. Bu videonun minutini çözüş için sizler bilan suhbat qilib o'tirdim. Mana shu yerda akalar qo'shsalar agar bitta chiroyli rasm chiqayotgan ana shu yerda mana bitta ikkita oldim. Yana aka kelib qoldilar. Qadan ham mashin kelyapti. Qanchaga ketdi aka? Akani quloqlarda og'ir. Assalomu alaykum. Sanjar aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Ko'pchilikka mashhur bu xodim mashina bozorining zvezdasi. Sanjar akamiz, Sanjar TV kanali admini. Aka, qachon xabarlaymiz sizdan yangilik kutamiz. To'y qachon? To'ydan emas. Hali ancha bor to'ygacha. Akamiz o'zida texnologistikidan aka. Texnologistik nechinchi kurs? Birinchi kurs. Birinchi kurs talabasi akamiz ham. Bozor qanday aka? Bozor haqida fikringizni aytib o'tingiz. Bozor hozircha ko'tarilgan. Narxlar ko'tarilgan. Ha, avtosalon yopiqlik sababi. Avtosalonda mashin chiqmayapti? Yo'q, hozircha bermayapti. Shartnoma bo'lmayapti. Shartnoma olmayotgan ekan. Yana narxlar ko'tarsa kerak-da, o'zi bilan shartnoma olmasa agar to'ng kutish kerak narx ko'tariladi. Shartnoma oktyabrgacha bo'lgan o'zi. Shuning qancha chiqdi? $6200 chiqib turganini ko'rib turgan sportlaringizda ishlab bosib ketdilar. Shunaqa gaplar. Aka, mashin nimamcha ko'p chiqqan bugun? Rossiya ketmoqchi bo'lsang. Rossiya ketmoqchi bo'lsang, biletlarga pul kerak-a? Do'stlar, ana akamizdan bozor haqidagi fikrlarini bilib oldik. Keyingi videolarni o'tkazib yubormanglar. Salomat bo'linglar.